O'zbekiston xalq demokratik partiyasi Qoraqalpog'iston Respublikasi viloyatlar va Toshkent shahar tashkilotlari tomonidan amaliy seminar o'tkazildi. Unda partiya tashkilotlari zimmasidagi tashkiliy siyosiy vazifalar, elektorat manfaatlarini himoya qilish borasida amalga oshirilgan ishlar keng tahlil qilindi. O'zbekiston xalq demokratik partiyasi Toshkent shahar tashkilotining 6-chi konferensiyasida partiyaning yangidan tayyorlanayotgan saylovoldi dasturi loyihasi keng muhokama etildi. Partiya faollari deputatlar tomonidan muhim takliflar bildirildi. Tibbiyot sohasidagi yoki bo'lmasam ta'lim sohasidagi yoki nogironligi ko'rsatilayotgan bir tibbiy yordam ularni o'sha texnik reabilitatsiya vositalari va protez ortopediya mahsulotlari bilan to'liq ta'minlash masalalari yoki ularni bepul tibbiy xizmat ko'rsatilishi yoki bo'lmasam bepul ta'lim olishlari sohasiga alohida e'tibor qaratilgan. Bu borada demak partiyamizni o'sha saylovoldi dasturiga hanuzgacha takliflar kelyotibdi. Buni men o'ylaymanki mukammal qilgan bir o'sha xalq talabidan kelib chiqib saylovoldi dasturi shakllantiriladi. Muhokamalarda saylovoldi dasturida belgilangan vazifalar ahamiyati, ularning elektorat manfaatiga nechog'lik aloqador ekani misollar orqali tahlil qilindi. Qayd etildiki, uy joy va kommunal xizmatlarni sotib olishning ijtimoiy maqbulligiga erishish maqsadida partiya 2024-yilga qadar bir qator tadbirlarni amalga oshirishni taklif etdi. Shuningdek, kun tartibiga muvofiq 5 yil davomida amalga oshirilgan ishlar va yo'l qo'yilayotgan kamchiliklar ham muhokama qilindi. Joylarda tashkil etilayotgan jamoatchilik qabulxonasidagi muammolar va ularning yechimi yuzasidan to'liq ishlar tashkil etilmaganligi, hali ham nazoratda turgan muammolarning mavjudligi albatta bu bizning kamchiliklarimizdan biri sanaladi. Bu boradagi ishlarni to'liq yo'lga qo'yish, har bir ta aholi murojaatini ijobiy hal etish borasida yangi yondashuvlar asosida bugun bir qancha fikrlar belgilandi. Konferensiya davomida partiya tashkiloti faoliyati bilan bog'liq boshqa tashkiliy masalalar ham ko'rib chiqilib, tegishli qarorlar qabul qilindi. Shuningdek, partiyaning navbatdagi qurultoyiga delegatlar saylandi.